Так, bolalar, bo'layotgan hodisa. Ishxonamda ayollar ishlaydi. Bitta ayolni eri kelyapti. So'rayapti, что mani xotinimni pulini bir oylikni oldin berib bilasizmi? U urushib ketdimda. Qanaqa даже man ayollar ishlashiga ham qarshi insonman. Shaxsan o'zim ayollar ishlashiga mutlaqo qarshiman. Qanaqa qilib o'zingni ayolingni ko'chaga san o'zingsiz chiqarib yuborishing mumkin? Nimadir hodisa bo'lib qolishi mumkin ayoling bilan. Qanaqa qilib o'zing ayoling ko'chada yurib, san xotirjam, bemalol boshqa ishingni qilib bilasan? Hozirgi zamonda man erkaklarga, ayrim bir erkaklarga juda ham qarshiman. Вообще tushunmayman sizlarni. Kelib ayolini pulini so'rayapti. O'zi musulmon dinida, bizani dinda ayol erini ruxsati bilan ishlashi mumkin. Faqatgina uni pulini olmasin. Ya'ni siz ayol kishini puliga tegmasligingiz kerak. O'zingiz oilani boqib bilishingiz kerak. Hozirgi vaqtda hammasi alfons bo'lgan xotinini puliga qarab turadi. Bunaqa erkaklar juda ham ko'p. O'shanaqa erkaklarni bilsangiz jo'natinglar. Shaxsan gapi bo'lsa, o'zim gapiraman, любой bilan.